Jannatga kirmaysiz siz, tavba qiling. Eriga siz jim o'tiring degan ayol jannatga kirmaydi. Tamom. Oilani boshlig'i erkak kishi bo'ladi. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Tamom, musulmonning uyida er bormi? Xotin ko'p pul topsa ham baribir er boshliq bo'ladi. Tamom. Buni muhokama qilinmaydi. Adang bilsin, adangdan so'ragan degan ayol jannati ayol. Adangdan so'ra desa jannat. Adang bilmasin, adang nimani biladi desa do'zax ayol voy. Mana buni qizlarga tushuntirib uzatinglar. Eriga bidir astag'firulloh. Ayol kishi eriga bunday men tasavvur qila olmayman, ko'zini bunday qarashini. Astag'firulloh. Bu qizlarga aytinglar, "Voy, eringga sekin gapirsan, qiz bolasan. Ertaga birovning oldiga bor." Buni qilinglar qaynatalar. Keyin erri haqqi bizni Hanafiy mazhabda. Erri haqqi otanikidan baland turadi. Mana men qizimni uzatdimmi? Mahrini berdimi? Bo'ldi, eri, bo'ldi. Meni 15 kunda kelib ko'radi, tamom. Uni tasarrufi erida bo'ladi. Aralashavermang. Qizingizga kelib malikada turib ketgan deyishga haqqingiz yo'q. Eri yuvarsa yuvaradi, bo'lmasa haqqingiz yo'q. Mana onam "Ey, avaralarni sog'indim, qori chaqiring" dedilar. Shundachi qizingizga telefon qilmang, eshitib olinglar qaynatalar. Kuyovga telefon qilaman, yaxshi kuyovim bo'lman. Iltimos, shu yaxshi sog'inib qoptilar hojona, olib keling, mashina yuvaraymi deb yalinaman. Yuvarsa yuvaradi, bo'lmasa xafa bo'lmayman. Vaqti yo'q bo'lsa keyin olib keladi. Shunday bilib olinglar qiz uzatganlar. Xotiningizga ham ayting, aralashaverma. Kelin olgan bo'lsangiz xotiningizga ayting, "Voy, o'zing ham kelin bo'lgansan. Yoshligingda ayb qilganmisan?" Hammamiz ham qilganmiz aybimiz. Mana yoshligimizni uyalab ketamiz ba'zi qilgan ishlarimiz. Uyalib ketadi odam yoshlikda, albatta ayb qiladi. Bularni ham kechirish kerak. Darrov kelmasdan aybini topib, pelani yaxshi yuvmayapti, falon qilyapti, astag'fir. Shuning uchun sizlardan juda katta iltimos bugun foyda bo'lib qolsin. Uylaringlar Abdulaziz qori ham aytardilar, Alloh rahmat qilsin. 104 da o'tdilar. Erkak kishi uyi tinch bo'lsa, qarimaydi dedilar. Xotiningizni yaxshi ko'rsangiz qarimaysiz. Bolalaringizni yaxshi ko'rsangiz qarimaysiz. Uning uchun nima qiling? Mana hozir ketayotganingizda ikkita qovunni, ikkita nonni olib boring uyingizga. Rasululloh aytdilar, qaysi erkak uyiga halol narsani olib kelib qo'yib, ahliyalarini xursand qilsa, o'sha erkakning gunohlari hammasi to'kilib ketadi dedilar. Ana ko'rdinglarmi? Oilani baribir erkak kishi anaqa tilni yaxshi qilish kerak, shirin gapirish kerak. To'polon qilib so'kinib kirmaslik kerak. Assalomu alaykum deb kirganlar Rasululloh. Biz Rasulullohdan ulug'mizmi? Payg'ambar uyga salom berib kirganlar. Salom berib kiring. Ayollar u bu qilib turgan bo'lsa, jahli chiqib, "O, yaxshi o'tiribsizlarmi?" desangiz, bo'ldi, o'zi tushib qoladi.